bir qiz bilan yigit internetda tanishdi. 3 yillik yozishmalardan so'ng bir-birisiz turolmasliklarini tushunishdi. Ammo bir lekini bor edi. Yigit boshqa millat, qiz ham boshqa millat va boshqa yurtda yashardi. Shuning uchun qiz yigitga dedi: "Men vatanimni, uyimni tashlab keta olmayman. Birga bo'lishimizni istasangiz, o'zingiz keling. Shu yerda, mening diyorimda bir umr baxtli, saodatli yashaymiz", dedi qiz. Yigit ko'p o'ylanmadi, darrov rozi bo'ldi. Ko'p o'tmay, qizning qarshisida paydo bo'ldi. Shunda qiz yigitga dedi: "Kechirasiz, sizga turmushga chiqa olmayman. Chunki vatanidan, oilasidan bir zumda kechgan inson bir kun kelib mendan ham kechib ketishi mumkin. Ortingizga qayting. Sizni oq yuvib, oq taragan tuprog'ingizdan ayrilmang", dedi qiz poyiga tiz cho'kkan yigitga qarab.